Andijon viloyatida jinoyatchilikka qarshi kurashish va uning oldini olishga qaratilgan tadbir bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Odamlarni moddiy sotishga boshladi. Tuzilgan ishchi guruh Mono markazida faoliyatini boshladi. Jinoyatchilikni oldini olishda avvalo jinoyat sodir etayotgan shaxslarning bandligi haqida o'ylash lozim. Shunda turli xil turdagi jinoyatlar soni kamayishiga erishish mumkin demoqda mutaxassislar. Shu sababli Mono markazida tashkilotlar ish o'rinlarini taqdim etdi. Jinoyatchilikka qarshi, huquqbuzarliklarga qarshi bir qator ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Tashviqot, targ'ibot ishlarini shular jumlasidan shu bilan birgalikda biz o'sha tumanlardagi, viloyatdagi yoki bo'lmasa rayonlardagi, chekka qishloqlardagi hozirgi paytda shu jinoyatni yoki huquqbuzarlikni sodir bo'lishiga sabab bo'lgan omillarni o'rganib chiqyapmiz. Eng asosiysi, albatta bu omillarni o'rganishda bizga shu xalqimiz, fuqarolarimiz, albatta korxona xodimlari bu narsalarni bizga bildirib turibdi. Bu narsalarni biz albatta har birini o'rganib, takliflarni olib, ularni qayd qilib, shu bilan birgalikda shu takliflar ustida ishlab, ularni takomillashtirish masalalarini ishchi guruh bilan birgalikda ko'rib chiqmoqdamiz. İşçi guruh sanitariya epidemiologiya soshtalik markazi xodimlarining muammo va murojaatlarini ham tingladi. Ular bilan korrupsiyaviy huquqbuzarliklarning salbiy oqibatlari bo'yicha suhbat olib borildi. Ses xodimlarining faoliyatiga shubha bilan qarashga asos bo'layotgan, lekin xodimlar bilan bog'liq bo'lmagan muammo o'rtaga tashlandi. Sanepidkom tizimida faoliyat yuritayotgan xodimlar tomonidan kelayotgan murojaatlarni o'rganishda ko'p holatlarda xo'jalik yurituvchi subyektlarning ustidan shikoyatlar kelib tushadi. Aynan shu shikoyatlarni o'rganish borasida belgilangan tartibda biznes ombudsmanga berilayotgan buyurtmalarimizni javoblarini optimallashtirish taklifi, ya'ni qisqaroq muddatda berishni taklifini berdik. Ko'p qonunchilikda belgilangan tartibda, demak, 3 kun muddat ichida berilgan, lekin aynan bizni nazorat qiluvchi organimizda o'ta xavfli yuqumli kasalliklar bilan ishlash holatlari, ovqatdan zaharlanish yoki boshqa shu turdagi kasalliklar bilan ishlaganligi sababli buyurtma berganimizda bizga aynan bizni tizimda faoliyat yuritayotgan xodimlarni tekshirish o'tkazishga qisqaroq muddatda javob berishini taklifini berdik. Korrupsiyaga qarshi kurashish davlat siyosatining asosiy yo'nalishlaridan. Korrupsiyaviy huquqbuzarliklarni oldini olish, ularni sodir etilishiga imkon beradigan shart-sharoitlarni bartaraf etish hamda javobgarlikning muqarrarligini ta'minlash bo'yicha tushuntirishlar berildi. Ishchi guruh shu maqsadda faoliyatini davom ettirmoqda. Gulziya Rustamova va Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.